Va ayni paytda e'tiboringizni respublikamizning turli hududlarida faoliyatini olib borayotgan maishiy texnika savdo do'koni va u o'tkazayotgan aksiya natijalariga qaratmoqchimiz. Respublikamizning deyarli barcha hududlardagi 80 dan ziyod tarmoqlari va o'zining 7000 xildan ortiq turdagi mahsulotlari, shuningdek, o'z aksiya hamda chegirmalar bilan mijozlarga 13 yildan buyon sifatli xizmat ko'rsatib kelayotgan ishonch do'konlar tarmog'i har yillik an'anasiga muvofiq bu yil ham katta tashabbusga qo'l urgan. Bu ham bo'lsa ishonchli mijoz aksiyasidir. Bundan avvalgi dasturlarimizda ishonch do'konlar tarmog'i mijozlari 2 million so'm yoki undan yuqori narxdagi xaridlarni amalga oshirish orqali yuqoridagi aksiya ishtirokchisiga aylanib, bu bilan 6 ta Chevrolet Cobalt avtomobili yoki 450 dan ziyod qimmatbaho maishiy texnikalardan birining egasi bo'lishi mumkinligi haqida aytgan edik. Bugun esa ana shu 6 bosqichli ishonchli mijoz aksiyasining 2-chi bosqich g'oliblari ham aniqlandi. Ishonch do'konlar tarmog'ining Farg'ona shahri filialida bo'lib o'tgan tantanali tadbirda aksiyaning navbatdagi bosqichi g'olibasi bo'lgan Muxbira Karimovaga super yutuq Cobalt avtomobilining kaliti topshirildi. Ko'p yutvorganimni ular aytishdi, lekin men ishonmaganman. Ularga ertasiga yana telefon qilishdi. Menga ishonmadingiz, xattasiz deyishdi. Va o'sha yerga borib tabriklashdim, keyin ishondim. Hammaga tavsiya qilaman, ishonch eng ishonchlisi. 2 million so'mdan yuqori mahsulot xarid qilib, aksiyamizda ishtirok etasiz. Aksiya g'oliblarini aniqlash shaffof va odilona bo'lib, random programmasi orqali mijozlar ko'z o'ngida jonli efirda aniqlanadi. Ishonch aksiya.uz sayti orqali e'lon qilingan quyidagi ro'yxat orqali esa siz aksiyaning 2-chi bosqich barcha g'oliblarining ism-sharifi, filial manzili hamda chipta raqami bilan to'liq tanishing. Sizda ham bu kabi Cobalt avtomashinasi va qimmatbaho sovg'alarni yutib olish imkoniyati hali bor. Buning uchun esa oddigina o'z hududingizdagi ishonch do'konlar tarmog'idan 2 million so'm va undan yuqori narxdagi xaridlarni amalga oshirishning o'zigidan kifoya. Chunki hali oldinda yana 4 ta avtomobil va qimmatbaho turdagi maishiy texnikalar mavjud. Qaytgandek, 6 bosqichli aksiyaning 3-chi bosqichi 15 iyun sanasiga qadar davom etadi va shunday ekan, ishonchga ishoning va xaridni tezroq amalga oshiring.